Alo. Alo. Ha dedi? Ey, san bolalaringni yubor yozga, bizanikiga, kanikulga. Bugun, hozir. A, maktab tugasin, keyin keladi. Ha, shu maktab tugagandan keyin. Ha, xavotir olmang dada, bo'ldi, bo'ldi. Maktab tugashi bilan sizlarnikiga jo'natib yuboramiz. To'g'ri, mana maktabdan chiqadi, sizlarnikiga jo'natamiz, ha? Ha qizim, yaxshimisan aynan? Nevaralarni so'ra, nevaralarni. Ha, yaxshimiz, yaxshi. Kuyovam yaxshi yuribdi. Ey, nevarani so'ra. Yaxshi, mana kuyovingiz ham salom aytyaptilar. Ay, qaynang qanday, yaxshimi? Ey, qaynonasini boshimga urasanmi? Bu yoqqa, bu yoqqa. Qizim, 2 haftadan keyin kanikul ekan. Jo'natasanmi nevaralarni bu yoqqa? Bolalarni xizmat ko'p, ulgurmasligi mumkin devor. Kanikul bo'lsa jo'natamiz. Ey, bular maktabda yaxshi o'qiyaptimi? Nasib bo'lsa kanikulda borsa, men bularni parkka olib boraman. Ha? Didichalarga. Ya, didicha emas. Ey, kanikulda menikiga borsalaring haqiqiy kemaga mindiraman. Suvda, kemada yuramiz. A, kema. Telefonim ol. Ammo sinfdoshim general-ku. Haqiqiy tankaga minasizlar, haqiqiy tanka. Bo'ldi. Kanikulda kelinglar. Tanka, BTR, любой tasiga uchiraman. Ey, tanka nima bo'pti? Man qara, men sinfdoshim aeroportni direktori. Haqiqiy samolyotga minamizmi? Haydaysizlar o'zlaring samolyotda. Tepada. Hozir telefon qilib band qilib qo'yamiz. Ey, mani sinfdoshim karyerni direktori-ku. Haqiqiy portlash ko'rasizlarmi? Portlash. 220 tonnalik kranda uchasizlarmi? Yo'q. Nima borgisi kelmayapti bular? Ha? Nima yo'q deyapti bular? Uyda qolgimiz kelyapti. Kanikulda zerikasizlar uyda. Javobsiz muhabbat nima degani ekan deb o'ylovdim. Mana shu yoshga kirib bildik. E, bo'yli siqilavermang. E, nima his qilmaysan? Va kel so'ragan jirafasini olib berish kerak edi. Tirik jirafanimi? E, nima farqi bor? Bola ozgina o'ynasa, keyin qaytarib yetib berardik. Kampir, yo o'tgan yili somonxonani yoqmoqchi bo'lgan paytda indamaslik kerakmidi? Voy, o'zingiz aytdingiz-ku, bor kampir qarani ular jog'ib jarmasin dedingiz. Ey, o'zing aytding, qarang dada, san ular gugurt o'ynayapti, hozir biron joyga yoqib yuboradi degan. Ana endi biza yoqmay qoldik ularga. Yoqib yubormaydimi somonxonani? Ey, sendan bo'ldi hammasi, tushdan minib bo'ldi.